Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Germaniya davlatidan keltirilgan velosipedlarimizni obzor qilishda davom etamiz. Eslatib o'taman, manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Ushbu velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Barcha turdagi velosipedlarimiz mavjud. Manzil Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud. Bemalol qo'ng'iroq qilib, dastavka xizmatimizdan foydalanishlaring mumkin. Barcha joyi nerjavikadan bo'lgan velosipedlarimiz ham bor. Tomosha qilib xarid qilishlaring mumkin. Ushbu velosipedimiz 99% joyi nerjavika. Eslatib o'taman, velosipedlarimiz holati idealniy holatda. O'shaning uchun yaqinlashtirib ko'rsataman, bemalol ko'rib, farqini bilib olishlaring mumkin. Shu velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Shu velosipedimiz nomi Ragezi. Yosh katta tog'alar ko'p so'raydi, arzonroq Buxarama velosiped bo'lsin deb. Shular uchun maxsus. Razmerlari 28, skor soni 3 ta hamda oyoqda tormozlari bor. Diskalar dur alyumin, spitsalari nerjaveyka. Chiqib tushgani juda ham oson. Egarlari esa italyanskiy egar. Shu velosipedimiz ham 2 yil garantiyalari bor. Narxi atagi 1 450 000 so'm. Ushbu velosipedimiz nomi Bianchi, razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, diskalar dur alyumin, ramalar to'liq temir, rosa mustahkam hamda tez velosiped. Ishga borib kelgani, boshqa yumushlar uchun juda ham mos keladi. Vinislar, Grace Vinis o'zlaring moslasalaring bo'ladi. Narxlari ham juda ham ajoyib chiqqan. Atigi 1 million so'm faqat obunachilar uchun. Obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan ham zo'r velosipedlarni arzon qilib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Videolarimizni ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'radi, kami 70% odam. Shunga iltimos qilardik obuna bo'lib qo'yishlaringni. Ushbu velosipedimizning nomi Promax, razmerlari 26, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta hamda tormoz tizimi qo'lda. Diskalar duralyumin, 2 qavatli. Juda mustahkam velosipedlarimizdan bittasi. Yoshlar bor. Ushbu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Ushbu velosipedimizning narxi atagi 800 000 so'm. Ushbu velosipedimizning nomi Ragezi, razmerlari 26, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta hamda tormoz tizimi qo'lda. Diskalar to'liq duralyumin, zanglamay chirimaydi, xudo xolasa. Spitsalar nerjaveyka. Ushbu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Narxlarni eshitsalaring hayron qolasizlar. Atagi 850 000 so'm, 2 yil garantiyasi bilan. Ushbu velosipedimizda ham garantiya mavjud. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud. Bemalol foydalanishlaring mumkin. Shu velosipedimizning nomi Mackenzie, razmerlari 26, skor soni 3 ta hamda oyoqda tormozlar mavjud. Qo'shimchasiga qo'l tormozi bor. Yorish tizimi galogen. Diskalar duralyumin. Spitsalari nerjaveyka. Juda mustahkam, baquvvat velosipedlardan biri. Ushbu velosipedimiz atagi 1 200 000 so'm hamda eslatib o'taman yana 2 yil garantiyalari mavjud. Ushbu velosipedimiz nomi X-Cross, razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta hamda oldida 3 ta. Polni sistema Shimano. Juda ham tezkor, juda ham baquvvat velosipedlarimizdan bittasi. Tormoz tizimi diskli. Juda ham baquvvat velosiped oqtarib yurgan obunachilarimiz uchun ushbu velosipedimizni taklif qilamiz. Shu velosipedimiz narxi atagi 1 800 000 so'm. Kimga yoqqan bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz qildirishlari mumkin. Velosipedni baquvvati ham sifati zo'ri kerak. Bo'lgan obunachilar uchun shu velosipedimizni taklif qilaman. Nomi Profight Travel 600. Размер lari 28. Скорость soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Sistema полный Shimano. Diskalari duralyumin. Oldida generatorlarigacha mavjud. Galogen faralari. Juda ham baquvvat, juda ham zo'r velosipedlardan bittasi. Uzoq yo'llarga ham bemalol ishga borib kelgani ham, boshqa maqsadlarda ham minsalaring bo'ladi. Ushbu baquvvat velosipedimiz atigi 1 850 000 so'm deb belgiladik narxini. Kimga qiziq bo'lsa bemalol velosiped bazamizga kelib tashrif buyurib xarid qilishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz nomi Kitler Aluride. To'liq duralyumin, ramalari, diskalari, даже qanotlarigacha duralyumin bo'ladi. Скорость soni orqada 7 ta hamda внутренний planetarniy apparat bor. Ichki apparatida 3 ta, jami 10 ta скорость soni bor. Tormoz tizimi qo'lda. Diskalar ham duralyumin, spitsalari нержавейка. Ushbu idealniy bo'lgan velosipedimizni obunachilarimiz uchun 2 500 000 so'm narx belgilaganmiz. Kimga ma'qul kelsa bemalol telefon qilib zakaz qildirishlari mumkin. Eslatib o'taman, dostavka xizmati O'zbekiston bo'ylab bor, kelishgan holatda. Ushbu velosipedimiz nomi Gazel. Gollandiya davlatida ishlab chiqarilgan. Размер lari 28. Diskalari duralyumin 2 qavatli, spitsalari нержавейка. Ushbu velosipedimizda скорость soni orqada 7 ta hamda oldida 3 ta. Tormoz tizimi qo'lda. E'tibor berib o'tasizlar, baraban tormoz tizimi bilan jihozlangan, juda ham uzoq yillar xizmat qiladi ushbu velosipedimiz tormoz tizimi ham. Ushbu velosipedimizga ham 2 yil garantiyalari bor. Vinislar gratisni, o'zlaringga moslasalaring bo'ladi bemalol. Shu velosipedimizda generatorlargacha mavjud. Yorish tizimi Xenon LED yop-yorug' yoritadi. Ushbu velosipedimiz obunachilarimiz uchun atigi 1 800 000 so'm. Kimga ma'qul kelsa bemalol zakaz qildirishlari mumkin yoki velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz nomi Hercules, размер lari 28. Скорость soni orqada 7 ta hamda oldida 3 ta. Uzoq yo'llarda mo'ljallab yurgan obunachilarimiz uchun ushbu velosipedimizni taklif qilamiz. Umra safarlariga ham bemalol borib kelsalaring bo'ladi. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi. Diskalar duralyumin, spitsalar нержавейка. Oldida amortizatorlari mavjud, Xenon LED faralari yo'llaring har doim yop-yorug' qiladi, xudo xolasa. Oldi generatorlargacha mavjud. E'tibor berib o'tasizlar. Shimano Deore juda ham sifatli tizim. E'tibor berib o'tsalaring, ushbu velosipedimiz ручной сборка. Egarlarning tagida amortizatorlari mavjud. Egar esa итальянский egar. Gelvi. Velosipedimiz holat idealniy holatda. Ushbu velosipedimizni pokrishkalariga kelsak, Continental Contact Plus antiprokol ancha-munchaga teshilmaydi. Eslatib o'taman, velosipedlar turi mavjud bizda. Barchasi Germaniya davlatidan keltirilgan. Bir-biridan kuchli velosipedlarimiz juda ham ko'p. Hamda 2 yildan 3 yilgacha garantiyalari bor. Kimga premium sifatdagi velosipedlar zarur bo'lsa, bemalol velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin.